Barchaga assalomu alaykum. Siz O'zbekcha YouTube kanalidasiz. Bugungi roligimizda qashoqlikdan chiqqan mashhurlar bo'ladi. Kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisiya va like tugmasini bosib qo'ying. Biz boshladik. Ko'pchilik mashhur insonlar boy xonadonda tug'ilib o'tishgan deb o'ylaydi, lekin unday emas. Quyidagi mashhur insonlar yoshliklarida og'ir qiyinchiliklarni boshlaridan kechirishgan. Jeki Chan. Tasavvur qilish qiyin. Ota-onasi yangi tug'ilgan Jekini tug'ruqxonadagi doyaga sotmoqchi ham bo'lishgan. Kichkina Chan 7 yoshga to'lganda uni maktab internatga berishgan. Bolakay bu yerda qiynalgan, lekin aynan mana shu internatda u akrobatika, aktyorlik san'ati va sharq yakka kurashlarini o'rgangan. Oprah Winfrey, mashhur teleboshlovchi. 18 yoshli onasining nikohsiz tug'ilgan qizi bo'lib, u tug'ilishi bilan buvisining tarbiyasiga o'tgan. Uning bolaligi o'ta qashshoqlikda o'tgan. Oprahning na kiyimi, na poyabzali bo'lgan. U birovlarning kiyimlarini kiyib katta bo'lgan. O'zining birinchi ko'ylagiga qizaloq birinchi sinfga borganida ega bo'lgan. Jim Carrey. Og'ir hayotni boshidan o'tkazgan yana bir aktyor. Otasi ishidan ayrilganda ularning oilasi furgonda yashashga majbur bo'lgan. Oilasiga ishlab yordam berish uchun Jim maktabni ham tashlagan. U farrosh bo'lib ishlagan. Demi Mur. Hali tug'ilmasidanoq otasi ularni tashlab ketgan. Onasi alamidan ichkilikka berilgan. Qizaloqning o'gay otasi ham ichkilikboz bo'lgan. Va mashhur aktrisa bolaligi haqida ota-onasining tinmay ichishganini eslaydi xolos. Keanu Reeves 3 yoshga to'lganida otasi ularni tashlab ketgan. Uning tarbiyasi bilan onasining o'rniga qarindoshlari shug'ullanishgan. Oiladagi qiyinchiliklar sababli u ham maktab o'qish o'rniga ishlagan. Sara Jessica Parker. Parkerning bolaligi haqida ham iliq gaplarni aytish qiyin. U ko'p bolali oilada dunyoga kelgan bo'lib, undan tashqari yana 7 nafar aka-opalari bor edi. Oilasi kambag'alligi bois bolalar pul ishlab topishga majbur edilar. Yaxshiyamki, ona qizining iste'dodini payqab qolib, uni vokal va raqs bilan shug'ullanishga bergan. Endilikda Sara Gollivudning taniqli aktrisalaridan biri. Leonardo DiCaprio. Los Angelesning qashshoq tumanlaridan birida istiqomat qiluvchi oilasini boqish uchun Leonardo'ning onasi bir vaqtning o'zida bir nechta joyda ishlagan. Lekin hozirda DiCaprio Gollivudning eng ko'p haq oladigan aktyorga aylangan. Hilary Swank. Yolg'iz onasi bilan yashagan. Ularning oilasi qashshoqligi bois boshqa bolalar qizaloqning ustidan doim kulib yurishgan. U 15 yoshida ishlay boshlagan. O'shanda u dastlabki chaqalarini topgan bo'lsa, bugungi kunda millionlarga ishlamoqda. Adriana Celentano. U kam ta'minlangan ko'p bolali oilada tug'ilgan. Adriana ishlab pul topish va ota-onasiga yordam berish uchun 12 yoshda maktabni tashlagan. Iste'dodi tufayli u ham mashhurlikka erishgan. Pop qirolichasi o'ta qashshoq oilada voyaga yetgan. Onasi vafot etgach, otasi boshqa ayolga uylangan. O'gay ona 6 nafar o'gay farzandlariga yetarli e'tibor bermagan. Qizaloq oiladagi tazyiqlarga chidolmay, uydan qochib ketgan. Hozirda Madonna dunyodagi taniqli ayollardan biri. Faqatgina kuchli iroda sohiblarigina bunday vaziyatlarda o'zlarini yo'qotib qo'ymaydilar. Tushkunlikka tushmaydilar. Ular qashshoqlik iskanjasidan qutulib dunyodagi sevimli yulduzlarga aylana olishgan. Shu bilan bugungi roligimiz tugadi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayrli do'stlar, omon bo'ling.